olamiz. Shablondan qo'yib. Bitkilarimizni tushirib olamiz. Qilishni boshlaymiz. Biz hozir o'zbekcha paketka qilamiz. O'zbekcha paketga mana bundan 12 cm, 12 cm tepasidan hisoblaganda 13 cm tushamiz. Yelkadan hisoblaganda 12-11,5 tushamiz. Oldidan paketga uzunligini o'lchab olamiz. O'lchaganimiz 20 bo'lsa, masalan, 19 deylik. 19 chizib olamiz. To'g'rimi? Birlashtiramiz chiroyli qilib. Avval shaklga keltirib kesamiz. Kesamiz tayyor. Endi mana bu yechkamizni o'tga kirgizib olamiz. Shunday turishi bo'yicha kirgizib olamiz. Bu yechkani o'tga kirgizib olamiz. Burniga kirganda bu yoqqa chiqib o'zi ko'kragiga tushib ketadi. Endi mana oralig'ini 4 cm dan qilib chizib olamiz. Belgilab tekis chizuv tortib vetichkalar ichiga kirib ketadi, hammasi burmaga. Mana chizib oldik. 1 2 3 qilib raqamlab olamiz. Andazani qo'yib bichayotganimizda xalaqit bermasligi uchun, yo'qotib qo'ymasligi uchun bir-birini ketligini mana kesib oldik. Endi mana 1 2 qilib qo'yib olamiz. Materialni buklab bichamiz. Mana tepa kaketkani qo'ygandan keyin chok haqqi esingizdan chiqmasin, orasiga chok haqqi 3 cm qo'yib turib, keyin tek qismini qo'yib bichasizlar. Mana oralig'ini 3 cm 3 cm qilib bichib olman. Bular burmaga kiradi hammasi. Ko'rganinglardek oxirgi detalimizni qo'yamiz va bulavkalab olamiz. Andazinglarni teg qismiga e'tibor berasizlar. Bir tekis bo'lishi kerak, tegi oldi qochdi bo'lishi kerak emas. O'shanda tepa qisminglar ham tekis bo'ladi. Mana chok haqqi tashab chizib oldik. Endi buni kesib chiqamiz. Kaketkamizni ham kesib olamiz. Bularni hammasini sizlar santimetrning lentida o'lchab qilasizlar. Bu sizlarga ekranga tushishga oson bo'lish uchun millimetrovkali anaqada lineykada qilganman hammasini. Mana kaketkamiz tayyor. Andazamizdan yechib olamiz. Mana o'rtasiga rasechka berib olamiz. Kaketkada ham xuddi shunaqa o'rtasiga rasechka berib olinadi. Bir-birini o'rtasini topib, oldi qochdi bo'lib qolmasligi uchun burmalarni mana burma bo'ladi bu, ko'rganinglardek. Mana buni ham o'rtasidan rasechka qilib olamiz kaketkani. Endi tegidek bunaqasiga chok yurg'izib olamiz. Qo'ynigimizning teg qismiga mana chok yurg'izib oldik. Ikkita qator qilib, mashinani katta yirik chokida, eng yirik chokida berasizlar va ikkita ipini tortib burma hosil qilasizlar. Ikkita chokka oralig'i eng anaqasida yirik bo'lganda 1,5 cm bo'lishi kerak. Laptada mo'ljallab tiksanglar bo'ladi. Mana burmalaringlarni bir tekis qilib to'g'irlab olasizlar.
rasechkani, tepadagi kaketkani rasechkasiga to'g'irlab turib, mana to'g'irlab xohlasanglar bulavkalab ishlanglar. Iloji bo'lsa qo'lda tikkaninglar ma'qulroq, tikishinglar oson bo'ladi. Boshlang'ich o'rganayotganda baribir hamma ishni iloji bo'lsa qo'lda birinchi tikib olib, keyin mashina yurg'izishga harakat qilinglar. Mana mashina yurg'izib oldim. Mana ko'rdinglar, burmalari bir tekis bo'lib chiqdi. Endi ikkita bergan yirik chokdagi ipimizni yechib olib tashlaymiz. Mana so'kib tashlaymiz. O'shanda choklarimiz toza, akkuratniy bo'lib chiqadi. Iplar osilib yotmaydi. Mana kaketkamiz